Bu modelimizda черноборка, judayam chiroyli, стойка yoqa, yoqasi стойка, qo'llari ham, mana, ko'rib turganingizdek, цельный, yonida cho'nchagi bor. Uzunligi oldin mana bunaqa овальный ketgan, длина si, uzunligi 75 sentimetrda, judayam chiroyli, orqalari ham цельный, to'g'ri, faqatgina oldi mana shunaqa овальный bo'lib tushgan. Eng ходовой длина, uzunlikda yubka, ko'ylak, shim, hamma narsa bilan judayam zo'r ketadi. Chiroyliligini qaranglar, har xil расцветка lardan bor. Bu mos qilib, man mana shu sumkamizdan tutib oldim. Натуральный кожа, премиум качество da bo'lgan. Ko'ryapsizlarmi, o'zini logotiplar tushirib yozdirilgan chiroyli bo'lgan sumkamiz. Sumkamizni uch xil расцветка si bor: qizili, bu бежевый rangi и chiroyli ментоловый rangi bor, judayam chiroyli.